Bismillah, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rustam aka, mana o'tgan suhbatda aytganimizdek, asalarini zakovati, aqli haqida gapirib berasiz degandim. Keyin mana bu qushlar haqida ham gaplashamiz degandik. Mana qushlarni o'ldirib, qator qilib ko'rsatib hammasiga hammaga ko'rsatib osib qo'yibsiz. Buni qissasini aytib berdiz. Shu aytib berarkansiz, bir hikmat esimga tushdi. Men bir hikmat eshitgandim. Hayot kurash. Kurashayotgan ekansan, sen tiriksan. Agar kurashmasang, demak sen o'liksan. Degan ekan bir odam, bir hikmatli odam. Kimligi hozir eslamayapman. Yana shunaqa ibora bilan aytgan, ya'ni men kurashayapman, demak tirikman. Kurashmasam demak o'likman deganday. Demak bu gap nafaqat insoniyatga, butun koinotga, tabiatga taalluqli gap. Alloh taolo shunday qilib yaratgan shekilli, bulardan biz ibrat olishimiz kerak, hatto hayvonlardan. O'zi tarixga nazar solsak, hayvonlardan juda ko'p narsani o'rganganmiz insoniyat. Masalan, oddiy bir o'lib qolgan odamni dafn qilishni ham Qobil qarg'adan o'rganganini Alloh taolo xabar bergan. Kallasiga kelmay o'ldirishga o'ldirib qo'yib, jinoyat qilib qo'yib, endi qanday bekitaman buni? Nima qilaman deb turganda Alloh taolo ikkita qarg'ani bir-birisi bilan urushtirib qo'yib, keyin haligi qarg'a o'zini o'sha urushgan raqibini o'ldirgandan keyin tumshug'i bilan yerni kovlab, yerda qabr qazib, haligini ko'madi qarg'ani. Keyin shunaqa qilsam bo'lar ekan-ku deb Qobil ham akasini ukasi Habil mazlum, Alloh rahmat qilsin, ko'madi o'shani. Ko'mishni o'rgangan, ya'ni hozirgi zamonda samolyotlarni ham qushdan o'rgangan deyishadi. Qushlardan o'rganganmiz. Hozir mana bu qushlarda ham shunaqa bir zakovatni aytib berdingiz, o'sha esimga tushib ketdi. Asalarini ham zakovatini aytib berdingiz. Kallasi ishlaganini shular haqida boshqatdan bir yaxshilab gapirsangiz-u hammamiz ibrat olsak. Ha. Rahmat. Endi men bular bu qushlarni zulm qilib, o'ldirib, ilib qo'yganim yo'q, albatta, lekin buni sabablari bor. Sizga ko'p zulm qildi-da bu. Buni aytib berdingiz, men hazillashdim boya. Bular qiziqarliroq bo'lish uchun. Bular ariydi. Mana o'rislar aytadi, buni pichola yet deb qo'yadi. Ari yeguchi qush deb qo'yadi. Shur deb qo'yadi. Bizlar tarafda ham bor, xuddi shu shurni o'zi. Sayrashi ham shu, ko'rinishi ham shu. Bir dona qush bir kunda 300 ta 300 dona asalarini yeb qo'yishlik nima ekanda bularda? Ochko'z. Shunaqa. Shu darajada ochko'z va hujum qilib, havoda turib uchib ketayotgan arilarni tutib yeydi bular. Subhanalloh. Yeganda ham o'sha arini bosh tarafini yeydi. Kallasini uzib? Ha. Endi bitta ikkita putun yutib olishi mumkin. Men buni tajribada o'zim sinab ko'rdim. Mana yaqinda bittasini otib, ichini yorib hisoblab ko'rdim. 125 ta hisobladim. Subhanalloh. Hazm bo'lib ketmaganlarini hisobladim. O'zi vahshiy ekanda bu qush. Agar o'rta hisob bilan men endi hayot kurashda endi bular ham shunday qilmasa yashamaydida. Shu rizqini berganda. Shunday qilib rizqini topadi, endi qiyomatda o'ziga yarasha javobini beradi. Keyin tuproq bo'lib ketadi. Bularning ishi oson, ha? Endi shunga men nima qilish kerak? Endi menga ari qadrli. Qadrliroq. Men bularni otishga o'tdim. Bismillahdan otdingizmi? Go'sht halol bo'lish uchun? Ha, bismillah, Allohu akbar deb o'qib solaman. Lekin bular qo'nmaydi-da, shu havoda otishga to'g'ri keladi. Mashalloh. Havoda otib tushish juda qiyin narsa. Agar chachma bo'lsa, tushirasiz. Endi buni ham poylab turib, qo'nganini poylab turib, otdim. Kuniga bir 8tadan, 6tadan otib turdim. Mashalloh. Lekin ozayib ketdi, ancha ozaydi. Siz ataylab osib qo'ydingizki, o'shalar tiriklar ibga ibrat bo'lsin. Mana sanlar, ibrat ollaring. Kemalaring meni oldinga, men shunaqa odamman deb. Yo'q. Men tajriba qilmoqchi bo'ldim. Shuni ilib qo'ysam, bular kema qoladimi keyin deb. Bir kun ikki kun kelishmadi haqiqatda.
keyin ular ham parvo qilmasdan o'rganib ketgandan keyin yana kelishni boshlashdi. Men yo nafsi qo'ymagandirda, o'lsa osh o'ldirsin degan gap ham bor ba'zilarda. Qaymadan chiqib qolsam, uzoqroqqa ketib qolishadi. Qaymaga kirib ketsam, kelib olib asalarini oldidan kelib uchib o'tib, havoda uchib o'tib yeyib ketadi. Qarang, sizni tanib qolgan. Ha, bularda Alloh taolo shunday zakovatni bergan bularga ham. Avvaliga harqaga borishmadi men ot yetganimda. Ha. Keyin bular bilib qoldiki, bularga aql keldiki, qochish kerak ekan. Bu bizning dushmanimiz ekan. Deb o'zlarini himoya qilishni boshladi bular ham. Ehtiyotini ko'rib. Endi qarang, yana biri shu yerda men shuncha yildan beri hech shu narsaga ahamiyat bermagan ekanman. O'zimizda ham bunaqa qushlar ko'p. Ular uchib kelganda arlar chiqmasdan o'sha eshigini og'zida turishadi. Endi bu asalarini ham kallasi ishlagani. Qarang, asalari ham bular kelganda tutib yeyishini bilib turib, uchmay turadi. Bular erta sahar keladi. Lekin asalarilar o'ta sahar paytida uchmas edi. Bu yerda bu qushlar uyg'onib kelgan paytidan ilgariroq uchishni boshlashdi ular, arlar. Men hayron bo'ldim. Hali bira-shira yorug' tushmasdan turib arlar bir uchib oziqasini olib kelib oladi. Olib kelib olishadi. Keyin qushlar kelishni boshlaganda ular to'xtab qoladi, dam bo'lib qoladi. Bekinib turadi deng. Darada qolib ketganlari keladi yoki juda mehnat sevari uchib chiqadi, lekin u ham yem bo'lyapti-da qushga. Fidokor bo'lay deydi, lekin kechki paytda, shom paytida, shomdan keyin u qushlar yo'qolib qoladi, bular shomdan keyin uchishni boshladi. Bo'lmasam shomda bular ham to'xtardi avvallari. Subhanalloh. Shu narsani kuzatdim. Keyin menga o'y keldi, ha, bular ham Alloh bergan o'ziga yarasha bir bilim bor ekan, ilm bor ekan. O'zini ustida ishlab, o'zini ustida ya'ni rivojlanish hosil qilyapti. Keyin yana bir shu narsaga guvohi bo'ldim. Qush uchib kelib buni tutmoqchi bo'lib kelganda bittasini ushlab ketadi-da haligi asalarilar uyasidan bir 5-6tasi chiqib qushni orqasidan quvib hujum qilishadi. Ana qarang. U qush ham mana qilib har taraflama uchib qochadi. Ularni chalg'itib qochib ketadi. Subhanalloh. Shu narsani avval hech sarasab qilmagan ekanman. Ahamiyat bermagan ekanman. Keyin yana bir narsani ko'rdim, u ilib qo'yganlarimga ertamanda uchib chiqishyapti. Shunga hujum qilishadi. Keyin hozir hujum qilmay qo'yadi ular ham. Endi buni o'lganligini bildimi? Avvalgi kunlari shu hujum qilishyapti. Mana shu yerda to'xtab turibdi, bir hujum qilib o'chimizni olaylik, bizni ovlab ketyapti deganda endi. Men tajribamda men yana ham buni bu hayvonotni mo'jizaligini mana yana ham mana bilib boryapman-da, endi inshaalloh hali yana qancha mo'jizalari turibdi bizga. Ya'ni bundan oladigan ibratimiz biz yoshlar ya'ni o'lgunimizcha talaba ilmda ibrat olishda davom etishimiz kerak. Ha, inshaalloh. Shuning uchun har bir narsaga nazar qilib, har bir narsaga ibrat ko'z bilan qarab, buni bekardan yaratmagansan, ya Robbim. Subhanaka ma xalaqta hada batila. Buni bir sababi bor buni yaratgansan degan bir nimani doimiy qalbimizda shuni bir qalbimizdan o'tkazib turishimiz kerak ekanda, daraxtga qaraganda, bu daraxtning barkini ko'rganda, qushlarni ko'rganda buni bekarga yaratmagansan deb, bu tabiatga qaraganda hamisha qalbimizdan shu narsa o'tib turish kerak ekan. Biz bilmagan uni orqasida ko'p sabablar bor ekan Alloh taoloning yaratishligi. Alloh taolo Ashab Oli Imron surasining oxirrog'ida o'sha oyatlarda mana shu ma'nolarni, ibrat olish ahamiyatini osmonlar u yerga, o'sha osmonlar u yerdagi narsalarga ibrat nazari bilan qarash, tafakkur qilish, Allohning mo'jizalarini ko'rib iymonni kuchaytirishga da'vat qilgan Alloh taolo Oli Imron surasining oxirrog'ida va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kechasi tahajjudga uyg'onganlarida joylaridan, o'rinlaridan turishdan oldin ana shu oyatlarni o'qirdilar. O'sha oyatlarni ichida juda ko'p ibratlar bor va ulamolarimiz tafsirlarda bayon qilishgan. Subhanalloh. Oddiygina mana shu suvga ibrat qiladigan bo'lsak, bu yerlar qaqrab yotgan, yillab-yillab yomg'ir yog'magan joylar. Aha. Bir yilda bir duo qilib so'rab ham ololmayotgan yomg'irlar. Mana yaqinda yomg'ir yog'ib, ko'p yog'ib, shu suvlar to'planib ketdi bu yerga. Shu suvlar
Men keyin men qarasam, sarasab qilib ahamiyat qilsam, uning ichidan qandaydir bir turli tuman mavjudotlar paydo keldi. Yo'q narsa paydo bo'lib qoldi. Buning ichida baliqlar paydo keldi. Biz it baliq deb qo'yamiz. Ular kattaganda qurbaqa bo'lib ketadi. Subhanalloh. It baliqlar paydo bo'ldi. Qandaydir qurtlar paydo bo'ldi. Juda bir turli tuman hasharotlar suvdan o'zi chiqib, o'narab chiqib ketganlari bo'ldi. Gapingizni bo'lishimga ruxsat berasiz aka, men bir joyda bir xabar, rasmiy bir xabar o'qigandim. O'sha xabarda aytilishicha o'liklarni qayta tirilishi haqida shu narsani mumkinligi, imkoniyatda borligi haqida isbot bo'lgan voqeani o'qidim. Ya'ni bu narsani o'zi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mushriklarga aytganlarida qayta tirilasizlar, qiyomatda Alloh sizni qaytadan tiriltiradi degan oyatlar nozil bo'lganini xabar berganlarida biz chirib ketgan suyaklarni qanday qilib tiriltiradi bo'lishi mumkin emas deb mushrik bo'lib kofir bo'lganlar hozirgacha o'sha mushrik kofirlar bor ishonishmaydi qayta tirilishga. O'lib chirib ketganlar qayta tiriladi desa ular qanaqasiga deb turib aqliga sig'magan narsani bu johil o'ziga zolim insonlar inkor qilaveradi shoshilib. Alloh taolo rahmi, marhamati kengligidan o'shalar ham shu kofirligicha o'lib do'zaxiy bo'lib ketmasin deb ko'zini ochsin deb yana koinotda ko'rsatib qo'yar ekan dedim-da o'sha xabar o'qib. O'sha xabarda aytilishicha mana shu siz aytgandek uzoq vaqtlardan beri yomg'ir yog'may bir joyi qaqshab yotgan, qurg'oqchilik bo'layotgan joylarda tuproqlar tagida mana shu baliqlarning urug'i, eski baliqlar o'lib ketgan, chirib ketgan urug'lari bir kichkina bir asoratlar qolib ketgan bo'lar ekan. Yoki ba'zi joylarda o'sha xabarda aytilishicha shundaygacha muzlab yotgan baliqlar ham o'lib muzlab o'lib qolgan baliqlar bo'lar ekan ba'zi bir sovuq joylarda, shu tuproq tagida muz bo'lib o'lib uzoq yillar qolib ketgan baliqlar ham yomg'ir tushib, ob-havo sal o'zgarishi bilan tirilib ketar ekan. O'lib yotgan narsa tirilar ekan. Yo'q bo'lib ketgan o'sha chirib ketganlar qaytadan haligi asorati qolgan asoratidan qaytadan tirilar ekan yanada. Bu oddiy bir misol, ko'zingizni ochinglar deb o'zi aslida bu narsa Qur'onda oyatlarda ko'p takrorlangan. Ibrat olinglar, mana o'lik yerga biz osmondan yomg'ir suvini tushirsak tirilib ketadi. Shundan ibrat olinglar. Ya'ni sizlar ham o'lik bo'lib ketganingizdan keyin sizlarni qayta tirilishimiz hech gap emas. Yo'qdan bor qilgan zot qaytadan tirilishi yana ham oson, o'zi yo'qdan bor qilishi ham u zotga hech narsa emas, oson degan ma'noda ko'pdan ko'p oyatlar bor. Shulardan ibrat olish kerak odamlar. Lekin ko'p odamlar moddiy bo'lib qolgan ekanki, hissiyot, ya'ni hissiyot emas, haligi shu moddiy ochiq o'z ko'zi bilan ko'rmaguncha ishonmaydigan bo'lib qolgan odamlar ba'zilar. Shular ham o'lib kofir bo'lib ketmasin, ko'zini ochsin degandek Alloh o'zi ko'rsatib qo'yar ekanda. Siz boya yana bir gap aytdingiz. Duo qilib ham olmayotgan yomg'irlarimiz dedingiz. Bir narsa esimga tushib ketdi bunda ham. O'sha nima uchun duo qilsak qabul bo'lmayapti? Bu haqida ham hadislar kelgan ekan. Ulamolar sharhlashgan, bo'lgan voqealarning xabarini berishgan. Ya'ni gunohlarimiz ko'payib ketganligi tufayli duolarimiz ham qabul bo'lmay qolar ekan. Lekin yana Alloh taolo Qur'onda va ya'fu an kathir degan oyat bor. Sizlarning gunohinglar ko'p, lekin shu ko'p gunohinglarning ichidan yana qancha ko'p kuna ko'pkinasini kechirib yuboryapti sizlarga Alloh rahm qilib. O'zi loyiq bo'lmasak ham Alloh rahm qilib bizga shunday marhamatlarni yog'dirib turar ekanda. Subhanalloh. Gapingiz bo'ldimi akajon? Ta'sirlanib ketyapmanda. O'shanga ma'zur tutasiz. Foydalanib qolyapmiz. Alloh rozi bo'lsin. Qayerga keluvdik? Shu aytib beraytuvdingiz. Mana shu yomg'ir yoqqanidan keyin yangi-yangi mavjudotlar paydo bo'lib chiqayotgan. Subhanalloh. Shularni men avval hech ham ahamiyat bermagan ekanman.
shu vaqtinchalikka ozgina muddatga to'planib qolgan suvda qayerdan keldi bu baliqlar? Ha. Qarang, bu Alloh taolaning qudrati. Qudrati, biz ibrat olishimiz ko'p, ibrat olishimiz kerak bo'lgan narsalardan bittasi. Allohu akbar. Allohu akbar. Subhanalloh. Shunaqa qilib hayot kurash bu sarlavhani, bu qismni shunday sarlavha bilan nomlasak bo'lar ekan. Mana bu miltig'ingizni ruxsati bormi, hujjati bormi aka? Yo'q, bu havo bilan otadigan pnevmatik deyiladi. Bu bunga ruxsat kerak yo'q. Shart emas aka. Bitta o'q bilan nima qilinadigan narsa. Odam o'ldirmaydi-da bu? Bu odam o'ldirmaydi. Shunchun inshaalloh. Yo, otsa ham o'ldirmaydi. Hech kim otmaydi-ku. Chiqib ketib qolsa o'qib. O'qcha, lekin shu qushlarni ovlashga kerak bo'ladi. Siz tajribangiz oshib shu havoda uchib ketayotgan birontasini ham urib tushira oldingizmi? Endi bu yog'iga endi sal ochiqroq savol berib yubordim. Endi albatta bu Allohdan bu favqulodda tegib qolganlar ham bo'ldi. Mashalloh, mashalloh. Omar ramayta idromayta valakinalloha rama degan oyat bor. Ha, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolay aytgan, sen shu kofirlarga qarshi jihod qilayotganingda otgan o'qlaringni sen otgan bo'lsang ham, sen oddiy bir sababchisan. Haqiqiy otgan zot Alloh. Alloh u tegizdirdi o'sha narsani degan ma'noda. Haqiqatda bu ham bir tomondan kamtarlik, bir tomondan to'g'ri. Lekin shu sababchilikka yetish uchun ham qancha kurashdingiz-da, endi qancha harakat qildingiz. Qarasam arini yeb ketyapti, qo'nmayapti. Endi shu tavakkaliga shu harakat qilib ko'rdik. O'ha, shunda hayot kurashdi. O'zingizni manfaatlaringizni, o'zingizni rizqingizni himoya qilmasangiz yashamaysiz ekanda bu dunyoda. Zulm qilmang, lekin mazlum bo'lib indamay kurashmasdan ham o'tiravermang, harakat qiling. Allohga tavakkul va sabablarini bajarib harakat qilish kerak. Aynan shu ahli sunna va jamoa e'tiqodida bu aka. Lekin men buni otgandan keyin yugurib borib shariatga muvofiq bismillah allohu akbar bilan yana bir marta boshlarini so'yib, tozalab, halol qilib go'shini ham isrof qilmadik albatta. Shirin ekanmi? Terilarini nilla osib qo'yganman xolos. Shirin ekanmi go'shi? Albatta shirin bo'lar ekan. Mashalloh. Qush go'shlari shirinligini bu o'zi oyatlarda ham kelgan bo'lishi kerak menimcha. O'ta jannatda birinchi kirilganda mevalarini Alloh taolo mu'minlarga, jannat ahliga mevalar bilan ularni mehmon qilar ekanda, keyin qush go'shidan boshlab mehmon qilar ekan. O'sha qush go'shini fazilatida endi bu ham. Ha, mashalloh. Ya'ni foydalari ko'pligidan. Juda kaloriyasi ham kuchli ekan. Mashalloh. Alloh barakali qilsin. Alloh o'zi bardan baqvat qilsin. Aka, rossa foydalandik. Hali suhbatimiz davom etish kerak-ku. Safarimiz bor. Umraga ketayotgan odammiz. Alloh qabul qilsin. Inshaalloh yana nasib qilsin. Yana kelaylik, yana sizni hayotiy tajribalaringizdan va ilmlaringizdan foydalanaylik, o'rganaylik. Alloh ajringizni cheksiz qilsin. Jazakumulloh xayron. Sizga ham Alloh taolo maqsadlaringizga yetkizsin. Ibodatlaringizni qabul qilsin. Zurriyatlaringizdan olimlar, qorilar, shu el yurti to'g'ri yo'lga boshlaydigan farzandlarni ato qilsin. Amin. Nimaki qalbingizda bo'lgan mushkulotlaringiz bo'lsa, Alloh taolo o'zi oson qilsin. Jazakumulloh xayron. Rahmat. Bu sizni ko'rib turgan, sizni mana shu tajribalaringizni eshitib turgan birodarlarimiz haqlariga ham bir duo qilib bering. Alloh taolo jamiki mu'minu mu'minalarni o'zini to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Amin. O'zini to'g'ri yo'lga yanada hidoyat qilsin, iymonlarini mustahkam qilsin. O'sib kelayotgan yoshlarimizga ham insof tavfiq bersin Alloh taolo. Amin. Ularni ham Allohni taniydigan bandalardan qilsin. Bizni maqsadimiz shu kelajakdagi katta bo'layotgan yoshlarni shu faqatgina to'g'ri yo'lda yurishini xohlaymiz. To'g'ri yo'l bu faqatgina islom yo'li bilan amalga oshadi bu to'g'ri yo'l. Ularni Alloh taolo rizqlarini
keng qilsin. Amin. Haloldan rizq bersin, qabul bo'ladigan amallarda qilishlikka tavfiq bersin. Amin. Rahmat. Bizlarga ham duo qiling, bizlar ham muhtojmiz, duolarga muhtojmiz. Inshaalloh hammamiz duoda bo'laylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Siz rahmat, Alloh razi bo'lsin.